Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Xonadoningiz tinchmi? Taqdirlarni har sonida sizlarga yaxshiliklarni ulashishga harakat qilamiz. O'ylantirayotgan savollarga javob topishingiz, xulosa chiqarishingiz bordi-yu, yo'ldan adashgan bo'lsangiz, o'zligingizga qaytishingiz uchun ko'zgu tutishga urinamiz. Bugungi hikoyamizni ham ana shu maqsadlarda sizlarga havola qilamiz. İhtiyacım bu sual, imkanım bu sesa, ihtiyacım an ayırlar ki yardım. Hü? Zoru? Halkem, yak karavanı. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Süt var mı? Sütümüz var, kanakasını hiç fazla kerek. Yo, menge fazla keremez. Hanedanın sütü var mı? Yo, onun üstüne koma geldi. Yeni de hıdalısı gelir. Olmadı. Ben karayım. Mamı muzlat kichda nima ehtiyojing bo'lsa, imkoniyating bo'lsa sol, ehtiyojman oilalarga yordam deb yozib qo'yibsiz, nima bu? Ehtiyojman oilalarga, kam ta'minlangan oilalarga saxovat besh insonlar to'ldirib ketishadi. Voy, baraka topsin. Voy, ehtiyojman oila menman, men somiyman, men olaman. Xo'p? Xo'p, xo'p. Men ro'yxatda turaman, hech xavotir olmang. Qoch. Mehmon olasiz bu. Bor ichkariga kir, ishingni ko'r, men o'zim bilib qo'yib ketdim. Hammasini olishingiz kerak emas dedim, xola. Ishing bo'lmasa, men ro'yxatda turaman. Bor kir, ko'p gap, boshimni qotirma. Menga qara, xuddi o'zingning cho'ntagingdan to'lab qo'yib qo'ygandek xo'jayinchilik qilasan, ha? Tavba qildim. Sizga o'xshagan ehtiyojmand oilalar ham ko'p bu yerda. Hammaga yetish kerak-da, xola. Men o'sha yordamga muhtojman. Men bor ichingda ishingni qilgan, bor magazinning ichida xo'jayinchilik qilgan. Men ishimga aralashma. Men ro'yxatda turaman. Kam ta'minlanganman men. Tavba qildim. Ha, qarab turibsan. Bor, kir. Olma, olma ham kerak. Yaxshi qilmayapsiz lekin, xola. Menga qara, yosh bola bo'lib turib, menga aql o'rgatasanmi? Bor ishingni qil. Bolalarim sen boqasan mı? Ha? Sen boqasan, boqmaysan. İşin bo'lmasin. Bo'ldi. İhtiyojman, yordamga muhtojman. Tushundingmi? Sen xursand bo'lgin do'koningni ichiga kirib, narsingni olib ketmaganimga. İçide xo'jayinchilik qilasan, bu yerda işin bo'lmasin. Bo'pti, rahmat, baraka top. Sağ bo'ling. Qanday yaxshi bo'ldi ya. Yaxshi ham boshqa ehtiyojmandlarni ko'rgan yo'q. Ha, zo'r baraka topsin. Zo'r ish bo'ldi. Endi shahardagi do'konlarni bir aylanib, shunaqa muzlatkichlarni topishim kerak. Xanni oilamga yordam. Ketdik, baraka topsin. Oy, assalomu alaykum o'g'ilcha. Voy, va alaykum assalom. Oyjon, ertalabdan yana bozorga bordingizmi? O'g'lingizni ham oldiga solib o'bormabsiz deya qarang, og'ir sumkalarni ko'tarib kelibsiz. Kelinjon. Oybek turguncha men 2 marta borib kelaman. Har doimda qilgan ishim. Undan keyin men bozorga borgandan keyin nima qilaman? Savdolashib narxini tushiraman. Avman bilan bozorda aylanishga uyaladi. Men ishlamasam kim sizlarni boqadi? Oyjon, xafa bo'lmang, o'zi o'g'lingizni ishlamay o'tirganlariga ham siz aybdorsiz. O'zingiz ularga to'g'ri bor ishladisiz, ishlarmidilar? Dadajonning ahvoli ham o'zingizga ma'lum. Men ham ishlamayman, bitta o'zingiz ro'zg'orni qilasiz. O'zi arang shu uyim masha ahvolga keltirgan bo'lsam, ha? Hoy, axir mahalladagi kam ta'minlangan oiladan chiqib ketsak, bizga kim yordam beradi, a? Siz ham ishlayman, ishlayman degandan ko'ra, ana nevaramga uka olib kelishini harakatini qiling, tushundingizmi?
Xo'p, bola do'ychan, xo'p, kiring. Bo'pti, choy poy ichaylik. Keyin olib kelgan narsalarimni tanlab, olib chiqib sotaman. Bo'la qoling, tezlashing. Xo'p, bo'ladi. Kelin joylashtiryapsizmi? Ha. Oyjon, bu narsalarni qayerdan oldingiz? Uzumini yengu bog'ini surishtirmang. Endi bog'ini surishtirmay bo'larmikan? Bunaqa narxi qimmat narsalarni bekor yomagandirsiz? Yoki mehmon kutamizmi? Mehmonga meni chaqirishsin. Kelin, bilasizmi, zo'r joy topdim. Hamma narsalarni xo'sh qo'llab bepul berib yuborishdi. Konga bordim, qarasa sovutgichda turgan ekan, yozuv, olib ketinglar deb. O'shani oldim-da, joyladim xaltalarga. Olib ketdim-ki, ehtiyojman oilalarga deb berishgan ekan. Saxovat beshali insonlar. Oyjon, bekor qilibsiz-da. O'z nomi bilan ehtiyojmand oilalar uchun ekan. Ha, biz ehtiyojmand oila bo'lmay kimmiz? Mahallada daftarda turamizmi ro'yxatda? Bo'ldi-da, demak bular hammasi bizaniki. Demak, bu narsalarda ehtiyojmandlarning haqqi bor. O'z nomi bilan yozib qo'ygan ekan-ku. Bekor qilibsiz-da, oyjon. Ish qilib yuqsin-da. Bu nima deganingiz, kelin? Az siz o'qigan kitobni men ham o'qiganman? Buncha aqllilik qilasiz? Nima, men o'g'irlik qilmanmi? Birovning haqqi, birovning haqqida menga vaz o'qiysiz? Bu rizq, nasiba. Qayerdan bo'lsa ham yaratgan bizga yetkizdi. Shukr qiling. Bu bo'lmasa kim o'ylabdi debsiz? Do'konga borib shuncha narsamni qaytganim bilan. Bu rahmat oyijon, shunchalik ko'tarib kelibsiz. Siz boringizga shukr deyish o'rniga menga bo'tdi bunaqa gaplar. Birovni rizq deb asabimni o'ynaysiz? Choy damlay undan ko'rasiz. Tezroq bo'ling, qornim ochib ketdi. Imillaganingiz, imillagan. Tavba qildim. Matam. Ma kızım. Ha, şikayetten be. Al ye. O yüzden mi şirin? Vay. Tövbe. Vay, bana bunu kare. Bizden de mahalle hakkında yazışıptı. Yalgan yapırışıptı. Ma değişti. Hazır. Ne mamış? İmkaniyet mahallesi de yana ham imkaniyetler artıp varmakta değişipti. İşsiz yoshlar uchun bo'sh ish o'rinlari tashkil qilinib, barcha yoshlar ish bilan ta'minlandi deyishdi. Oy baraka topsin. Tavba qil. Oyjon, choy. Rahmat. Ko'ramiz, qanaqa ta'minlanyapti. Arzimagan pulga borib ishlab. Ochib bering. Qachon bas qilar ekan, allashib bilar. Bulaga gap bo'lsa bo'ldi. Kim ham shu oylikni ishlaydi, hayronman. Ana, shuncha odam ishlab yuribdi-ku. Bizani uyimizga ham 2 marta kelib ketishdi. Sizni ham o'zingizga mos bir oylik yaxshiroq ish chiqib qolarmidi? Siz ham ishlasangiz yaxshi bo'lardi. Ro'zg'orga ham ancha foydasi tegardi. Men ishlamayman. Men hech qachon tepamda kimdir turib, "Mamini qil, mamini qil" degan gaplarni umuman ko'tara olmayman. Menga qara, ishlasam ham, ishlamasam ham
Mana ro'zg'orimiz bor, but hamma narsa, issiq uyimiz bor. Nimaga buningiz nolayveradi, oyi? O'g'lim to'g'ri aytibdi, kelin. Boya sizga nima degandim? Agar oy bejon ishlasa, ro'yxatdan chiqib ketamiz. Ammo mahalladagilarga aynan shu kerak. Bularni qiladigan ishi saxovatli odamlar yordam beradi. Şu yordamni o'zini tanış bilishlarga bo'lib berish. Begona qilmasdan. Oyjon, shu ro'yxatdan ham chiqsa yaxshi bo'lardi. Qo'ni-qo'shnilarni oldida ham uyaladi odam. Qo'l oyog'imiz but bo'lsa, o'g'lingiz ham mana men ham ishlasak bo'lardi. Menga qara. Ja, ishlagin kelsa, o'zing ishlayver. Men hayotimdan nolimayman. Sen aytganimdek, bunaqa arzimagan oyligi ertalabdan kechgacha kimdandir gap eshitib ishlagim kelmaydi mana. Xullas, bundan ko'ra ustachiligimni qilib, bir chekkada yurganim yaxshi. Har holda o'zimga xonman, o'zimga bekman. Qani, o'sha ustachilik qilganingiz? Har kuni uyda o'tiribsiz-ku. Odamlar ham ano emas. O'z ishini ustasiga beradi uylarini ishonib, sizda kelak emas. Yo'q. Onam oldi gapirsan, sal tiling tiygin. Mayli, kelin. Ishlayman desiz, oilaga qarashmoqchi bo'lsiz. Hali tushlikdan keyin mahallaga chiqib ketamiz. Xo'p? Xo'p. Bironta maosh yaxshi bo'lgan, ish topib berishar. O'shanda yotib olib yordam berasiz. Topib berishsa. Kelishdikmi? Qani qizingizga choy quyib bering. O'g'lim dadang ko'rinmadi? Yo'q. Qayoqda ham bo'lardilar. 3-4 ta ulpatlari bilan har kuni bilasiz birga. Shu dadangga. Onni qo'yizim o'zimmi shurun qo'yizim. Kirmadi. Shu zarg'ardan qachon qutilarkini? Jonga tegdi. Ich choy. Pul qani? Hozir yaxshi seral boshlanadi, shuni ko'rishim kerak. Ma. O'tib ketmasin? Ma, qo'y. Oyjon choy qo'yaymi? Yo'q, rahmat, to'ydim. Ha ha, hammasini oldik. Ro'yxatdagilarga ham teng taqsimlanadi. To'g'ri, to'g'ri. Albatta, kam ta'minlanganlarga yetkaziladi. Aha. Bugunoq tarqatishni boshlaymiz. Ilohim, baraka topinglar. Muhtoj oilalarga yordam beryapsizlar. Sovuqda bergan kiyimlaringizda kiyib, maza qilib sizlarni duo qilishadi. Xo'p, xo'p, rahmat. Yana qo'ng'iroqlashamiz. Ilohim, sizlarga o'xshagan saxovatpeshalar ko'paysin. Assalomu alaykum, Halima opa. Va alaykum assalom. Aleyküm selam. Hoş geldiniz. Hoş hizmet. Hoş gördük ukajon. O'zimiz kelmasak, bironta kamchilik bormi deb yo'qlab ham bormaysiz ukajon? Mana o'zimiz kelardik. Biz-ku tez-tez yo'qlab turamiz. O'zingiz yo'qsiz. Mana kelin guvoh. To'g'rimi Diyoraxon? O'zingiz ko'rmaysiz. Hali yig'inda, hali marakada, hali bozorda. Uyda o'tirmaysiz-da opajon. Endi shunaqa qilib rizqimizni terib yuramiz deb ukajon. Bizning ro'zg'ordan xabaringiz bor. Amakingizning ahvoli o'zingizga ma'lum. Shu ishonganimiz, suyanganimiz shu mahallada Tohirjon. Endi xabar olmasangiz ham o'zimizning ahvolimizni bildirib qo'yaylik deb keldik-da ukajon. To'g'rimi kelin poshsha? Aynı vaqti kelganga o'xshaymiz-a Tohirjon. Hozirgina mahallaga berilayotgan yordam haqida gaplashayotgandingiz-a? Qanday yordam ekan, biz ham bormizmi? Yo'q. Halima opa, bu safar ro'yxatga qo'sha olmadik. Voy! Nega qo'shmaysiz? Halima opa, sharoiti
sizdan ham og'ir insonlar bor. Qiynalsa ham haligacha mahallaga chiqmaganlar qancha. Demak, shu paytgacha qiynalishmagan ekan. Agar menga o'xshab qiynalishganda, ularning haqiqiy yuzini ko'rardingiz. He, andishamish. Buning ustiga tarqatayotgan ehsonimiz asosan bolalar kiyimi. Mana maktabga chiqadigan ko'p bolali oilalarning ro'yxatini tuzganmiz. Voy! Menda bola yo'qmi? Qachondan beri nevaramga tuzuqroq kiyim olib bera olmayman. Bolamni ajratishga nima haqqingiz bor? Xuddi o'zingiz yoningizdan ketayotgandek gapirasiz. Asl egalariga topshirish meni vazifam. Deb tushunishga harakat qiling. Bu ziqnali emas. Sizni qanaqa yashayotganingizni hamma biladi-ku. Haqiqiy egalari qolib sizga bera olmaymiz, opa. Bilamiz. Haqiqiy egalarni qanday aniqlashingiz? Tanish bilishlaringizga tarqatasizlar. Ha, ijtimoiy tarmoqlarda bong grup mahallani maqtashib bilasizlar. Ishsizlarga ish ta'minladik, mahallani palon qildik, qismadan qildik deb. Hech kim bilmasa ham mana men guvohman. Yuqoridagilarga, masalan, portalga yozatgan bo'lsam, hamma aybiz oshkor bo'ladi. Oyjon, qo'ying talashmang. Qizim hamma narsasi bor-ku. Halima opa, men sizni tushunmadim. Nima? Meni qo'rqityapsizmi? Qanday tushunsangiz tushuning, bu sizning ishingiz. Meni bugun bilayotganingiz yo'q. Rostdan ham kam ta'minlanganlarning ro'yxatida borligimizni bilasiz. Agar bugun berilayotgan ehson uyimga bormasin, siz bilan boshqa joyda gaplashaman. Xo'p. Familiyangiz nima edi? Omonboyeva Halima. Imkoniyat ko'chasi 98-uy. Bo'ldimi? Qutuldimmi? Buni qo'rqqanimdan yozganim yo'q. Rostdan ham shu narsaga ehtiyojingiz borligi uchun qildim. Yana nima xizmat? Shu yana bitta iltimos bilan kelgandik. Shu kelinimni bironta maoshi yaxshi, puli ko'p bo'lgan ishga joylashtirib qo'ysiz degandik. Kelinimni baraka topsin. Qo'li gul. Pazandachilik deysizmi, chevarchilik deysizmi, hamma narsa qo'lidan keladi. Tohirjon. Xo'p, o'ylab ko'ray bo'lmasa. Sizlarga yaqinroq bo'lgani yaxshi-da. Ha, shunaqa bo'lsa yaxshi bo'lardi. Ha. 2 kun oldin yaqin do'stimiz tikuv sexi ochib, mahalladagi ayollarni ish bilan ta'minlagandi. Agar bo'sh ish o'rni qolgan bo'lsa, men sizlarga xabarini aytaman. Mayli, baraka toping. Qilgan xizmatlaringizdan Alloh rozi bo'lsin. Mayli, biz bora qolaylik. Lekin bugungi ehson uyimizga yetib borsin. Xo'p. Kelishdik-a? Xo'p. Mayli, rahmat sizga. Sog' bo'ling. Bo'pti, kelin, bora qolaylik. Yuring, kelin. Ketdik. Ey bola. Yaxki. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Halima xola yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Qalaysan o'zing? Rahmat. Qo'lingdagi nima? Ha, bumi kompyuter. E? Yangi. Mora bo'lsa. Rahmat. Qayoqdan olding? Ha, mahalladan berishdi. Mahallada? Ha, mahalladan. Yaqinda dasturchilik tamomlagan edim. Shunga ishsiz bo'lganim sababli mahalla menga yordamlashdi. Endi ish bilan ta'minlandim, Halima xola. Shunaqa degan? Ha, davlatimizga rahmat. Yoshlarni ish bilan ta'minlashyapti. Ha, nega meni xabarim yo'q? Unisdan xabarim yo'q lekin. Bo'pti, ketur. Rahmat. O'tinglar uyga. Alo.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tanidingizmi ukam? Ha, tanidim. Men sizni ukam degan bo'lsam, nega mahallada yoshlarga ko'rsatayotgan yordamdan meni xabarim yo'q? Yo'q. Az siz hamma narsadan xabaringiz bor-ku. Yoshlarga berilayotgan kompyuterchi. Meni o'g'lim yoshlar daftarida ekanligini esingizdan chiqarib qo'ydingiz-ba? Halima opa. Men o'zimdan o'zim hammaga kompyuter berib yubora olmayman. Buni o'ziga yarasha tartib, qoidalari bor. Uning ustiga o'g'lingiz kompyuterni ishlashni bilmaydi. O'tgan safar ish taklif qilib kirganimda o'zi aytgan, sizga nimaga kompyuter kerak, hayronman. Unda ijtimoiy tarmoqda o'zingiz haqingizda yangi maqolani o'qishga tayyor bo'lib turing. Qo'rqityapsizmi? Bemalol. O'tgan safargi popsangizga mayli deb qo'l siltagandim. Endi bemalol xohlagan joyingizga jar solishingiz mumkin. Yaxshilikni bilmagan. Hoy. Ki? Hali shoshmay tur. Facebook'da, Telegram'da sen haqingda maqola yozib sharmandang chiqasaman. Didori bo'lsin. Qizim yo'l. Yemayman. Oy, nega qizim? Ye qol. O'zi yegan hamma narsani kechasi bilan chiqarib tashlagan bo'lsang qizim, ye qol. Senga darmon bo'lish kerak. Nima turibsizlarmi? Oyjon, Hilola o'zi men ishda paytimda nima yegandi? Nima yegandi? Soat 10 da yogurt ichgandi, keyin tushlik paytida sosiska qovurib berildi. Nima edi, tinchlikmi? Qanaqa yogurt? Qaysi sosiska? Voy, Oyjon, bilasiz-ku men Hilolaga sosiska bermayman. Bu kechasi bilan isitmalab qaytib chiqdi. Tushunmadim, nimaga qayd qiladi? Hammasi yengiydi-ku. Tunov kuni do'kondan olib keluvdim. O'zingiz muddatini ko'rdingiz. Yengiydi-ku hammasi. Eh, oyjon, bekor qilibsiz-da, shulardan yedirib, o'zi ko'nglimga kelgandi. Voy, aytyapman-ku, muddati o'tmagandi. Gap unda emas-ku, oyjon. Bo'lmasa nima deyekan? Oyjon, baribir birovni haqqi, boshqa bolalarning haqqini biz Hilolaga olib kelib berganimiz bilan yuqmagan. Mana ko'ryapsizmi, yuqmagan. Kelin, siz umuman yaxshilik bilmas ekansiz. Birovni haqqi, birovni rizqini boshimni qotirasiz. Undan ko'rsin turing-da, boring Hilolani doktorga olib boring. Ko'rsin, bola degan qusadi, o'qchiydi. Doktor bergan dorilarni ichadi, tuzalib ketadi. Tovba qilib, vohma qilganingiz qilgan. Ay kızım, hazır yakışmışsın anca. Bugünün kurnumu oğlu yaptı. Hazır doktor gibi aramız böyle mi yakışıp kalırsın? Hazır, sen oturup durmayın dediğim elen gepleşip geleyici. Ay beke. Ha? Ay, ne diyorsun? Bir adı Hilola kesel babi yatıptı. Siz bu telefondan boş kadar deyiz yok ha? İçtim. Poliklinikaga olib chiq, ko'rsat. Men shifokor bo'lmasam. Men kelmay ketaman. Boraman, faqat menga pul bering. Pul? Qizusan, ishlayotgansan bo'lsang. O'zingda puling bor-ku. Oyligim ro'zg'ordan ortmayapti. Telefoningizni mundoq qo'yib, men bilan gaplashasizmi? Men ham ishlayotganim yo'q, men ham bir sim pulim yo'q. Oyimdan so'rab beraman. Menga qara. Pul desa, poliklinikaga tekin bo'lsa.
Şunu da apçıksın bir pul korup koyadık ki. Hop, barbar dorlan alışımız gerek ki. Dor yazı beradı şifakor hası. Hey. Şunu da ağam sana korusu tanıydı. Halil beni gelini dedi. Tekinli korup koyup dorinden beri oladı. Hop, bar. Başımı kotorma gel. Hey, sizden pul sorayken men ahmak. Yür, az doktorga. Manam sizle bilen barama. Şifakorga mı? Yo, uşa kungi dokange. Borup sotuvchiga katta janjal qilaman. Sen, man ne varam sen bergan. Mahsulotlarni hammasini yeb, mazasi qochib kasal bo'lib qoldim. Tom pulini to'laysan deyman. Oyjon, unaqa janjal qilishiqcha ham keragi yo'q, iltimos. O'zi shundoq ham hamma bizni tanib qoldi. Qo'llar bilan bekiz qilib bizni ko'rsatishyapti. Kelin, siz doriga hozir nech pul ketishini bilasizmi? A? Oyjon, mayli doriga ham pul bermayman, o'zim topaman. Faqat bora buruyimiz ham yo'q qilmang, iltimos. Hech qayerga bormang, o'zimiz borib kelamiz. Bo'pti. Yaxshilab qarating. Xo'p, Hilolani. Xo'p, bo'ladi oyjon. Yur kızım kiyinemiz. Kattı ağır yaptı mı? Sen şuna kayıt uğrasam mı? Tur, hatın yemin bilen birge barsayın bu muydu mu? Ha? He, oye, ozu çıkıp ki uğradı, benim olur. Oye. Ha, etken şey. Vahim akıllı etken bol eylik. Bu yan, bu masa orça haracat bol edin. Tuxta, menga qara. Xilolani betobligini mahallamiz Telegram kanaliga yozsang nima bo'ladi? Oz-ozdan pul tushib turadi. Chunki bu doktorlarni bilaman. Doriga pul yozmasdan kabinetidan chiqarmaydi. A xotining pul desa qayerdan topamiz? Ob-havoni ko'rib turibsan. Mayda chuda ham sotilmayapti. Endi bilmayman. Tanish bilishlik ko'rsa nima deb o'yladi? Nima desadir? O'sha tanish bilishlaring kelib bizdan hol ahvol so'rayaptimi? Hmm? Yo'q. Menga qara, yordam so'rayotgan bitta biz emas. Atrofda mingta odam yordam so'rab yotibdi. Qarindoshim kasal, bolam kasal deb. Hojat baror insonlar ihson qilinglar, yordam beringlar degan odam mingta. A bize yazsın ne maktı? Hı? Ne maktı? Belki mi gel bize can bağırdır. Lekin... Diyar anıma der ki ne? Oy, hatını hayadan bile oturttu menge etken. Ki gün cihaz var amız. Boldu. A filini bilesen nasihat okuydu, boldu. Hilalini ağırıp bakanı, belki şu işki bilgi bakandır. Ne maktı? Şuna kadar böyleyse. Şuna kadar böyleyim ben. Vakti ket kızmaylik. Ama bizi ahvalımızı aitmesek, yardımcı muhtaçlığımızı bildirmesek, adamla kattan biledi. Bilgi kılaylik. Balkim Hilolaga dori darmon zarar bo'lmay qolsa, aşa pulli ro'zg'orga ishlatib yuboramiz. Doğru mu? Pulli baribir joyi chiqadi. Doğru. Mayli oy. Gruppaga yozib qo'yamizmi? Yoz. Bo'pti, nima deb yozayim? Xo'z, o'zing bilib-bilib yozgin, yordam beringlar. Og'ir betob bo'lib qoldi, pulimiz kam. Mhm. Bu yog'ini o'zing kelishtirasan. Ağrımayabdı, hiç kayırın. Vay kızım, korkutlar deyin diye bıram. Vay, şaşma çift telefon. Diyara. Alo, assalamu aleyküm abba. Yaxşım sen? Aleyküm assalam. Hilal'e yaxşım. Nima buldu?
Nega kasal qilib o'tiribsan? Voy, siz qayerdan bildingiz og'rib qolganini? Bilaman-da. Telegramda yordam so'rab qo'ygan e'loningni o'qiganimdan keyin. Yordam? Opa, tushunmadim, qanaqa yordam? Menda yashirma. Ayt, qanaqa tashxis qo'yishdi? Nega shuncha paytgacha bir og'iz indamading? Begonamidim senga chora? Oldinroq xabar berganingda birgalashib chora izlardik. Nima qilganing bu? To'xtang, opa, men tushunmayapman, qanaqa e'lon haqida gapiryapsiz? Siz menimcha kim bilandir adashtiryapsiz. Sen hozir go'shakni qo'yib telegramingga qaragin. Men hech qanaqa e'lon berganim yo'q, opa. Keyin un ustiga xalola yaxshi, shunchaki ozgina oshqozon og'rigan ekan, hozir mana doktorga ko'rsatib qaytyapman. Senga qaytib yuboraman. Balki shunda tan olarsan. Xo'p. Oyjon. Oyga. Ha, kelin, tinchlikmi? Sizdan so'rasa, tinchlik emasligini. Mana bu nima? Gapiring nima? Ey. Kim tili chiqib qoldi, tinchlikmi? Ha, ko'chadan kelib, o'dag'aylar olsa onamga. Ha? Tinchlik emas. Sizlar hali meni soppa-soq bolamni tuzalmas kasalga chiqarib pul ishlamoqchi bo'ldinglarmi? Ha? Uyalmaysizmi? Oyjon, siz qanaqa bu darajaga yetdingiz? O'zingizning nevarangiz-ku bu. Menga qara. Sen birinchidan o'zingni bosib olgan. Ikkinchidan bu xonadonda nima bo'ladi, biz hal qilamiz. To'g'rimi, Oyjon? To'g'ri, bola. Agar e'lonlarim senga yoqmayotgan bo'lsa, mana katta ko'cha. Chiqib ketishing mumkin. Qila olaman qizim. Xohlagan narsamni qo'yaman, xohlagan joyiga. Tushunarlimi? Shunda ham ketaman. Bu uyda bir daqiqa ham qolmayman. Shu ham ro'zg'ormi? Na erri tayini bor, na boshqani. Ket qizim. O'zi shunaqa hozirgile. Ketsa ketursin. Sabr yo'q. Yur bolam, choy ichamiz, ketdik. O'zi kelar yor, o'zi ketar yor. Oye, Svet kelib qolarmikan? Odam suv qotib ketdi-ku. Boya ko'chaga chiqib keluvdim. Odamlar uyida 2-3 ta pech qo'ygandi, lekin kabel chidamasdan yonib ketibdi. Tuzalib qolsa kerak, kelib qolsa kerak. Voy to'ma. Kesin. Bunaqa qish bolaligimizda bo'lardi. Xolangnikiga borishim kerak edi, somsa pishsa bo'ldi. Qiyam, bunaqa. Yaxshi ham kelin. Bolasini olib ketdi onasiniki. Kun irkancha onasinikida turib tursin. Otangga qo'ng'iroq qildingmi? Qildim. Ko'tarmadilar. Har doim ahvol shu. Hey, bironta og'aynisinikida yurgan turdi. Tavba qildim. Kimga qiyin, san bilan menga qiyin. 100 gram aroqni ichaveradi, yuraveradi, sovuq qotmasdan. To'g'ri aytasiz. Oye, hamda mahallaga chiqib, to'polon qilib kelmaysizmi? Bo'pti. Yaxshiroq to'polon qiling. Xabar olib keling. Onam? Men baqirmasam ish. Sizda hamma qo'rqadi-yu. Gapirma. Bu yil juda ham sovuq keldi qish. Chiroq o'chgan. Chiroqki suv ichga tavba qildim. Lavozimga o'tirgandan keyin chiroqni ham. Ha, qo'shni, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshi, siz o'zingiz? Ha, qayerlardan kelyapsiz? Svet hali ham kelmadi-ku. Bilmasam, Halima opa. Oynadan qarasam, ishchilar
turishgan de ketvarishdi mi? Ko'zi shama qiladi. Kelamiz deyshgan edi, bilmasam. Voy toba. Voy, meni bugun sinimikida yig'in, jiyanim potaxa to'yi. Somsa qovatuvdim, pishmayapti. Svet yo'q. Bitta bizning mahallada emas-ku, Halima opa, sabr qilishimiz kerak. Hamma mahallada shu ahvol. Boshqa ilojimiz yo'q, xalqqa kelgan to'yda. Ha, siz sabr qiling, men chidolmayman. Men hozir kerakli joyga video murojaat qilaman, 10 daqiqada yetib kelishadi. Bu nima degan gap, ha? Hozir. Hammayli. Mayli Halima opa, yaxshi. Hurmatli mutasaddilar va rahbariyat, bu nima degan gap? To'g'ri tushunaman. Qiz e'tiboringiz uchun. Demak, mana shu domdan boshlaymiz. Ha, xudo xolasi mana shu domda 3-4 ta sharoit og'ir odamlar bor. Boqotishni yo'qotganlar. Shulardan boshlasak yaxshi bo'ladi. Bo'ldi. Ha, xabarni oldik. Ha, birinchi ulardan boshlaymiz, shularni yozib qo'ysiz. Xudo xolasa. Keyin nari mahallaga o'tamiz. Bu mahallada ham bor-a? Bu domga o'tamiz. Oldin bu bamdan boshlaveraylik. Keyin bu domga o'tamiz. Xo'p. Bo'ldi, xo'p. Assalomu alaykum. Sovuqlarda qiynalmay o'tirsizlarmi? Endi nima qilamiz? El qatori. Ko'ryapsiz. Mana qarang ahvolim. Qavat-qavat kanamga o'xshab kiyim olganmiz. Qachon svet keladi? Qachon gaz keladi? Bo'ladi. Amakingiz kasal bo'lib yotib qoldilar. Bo'ladi, bo'ladi. Halima opa, bo'ladi. Elektrisetdagilar ham kecha-yu kunduz ishlashyapti. Hozir yangi kabel olib kelgani ketishdi. Yaxshi. Xudo xolasa bugun olib kelib o'rnatsa, kech payt chiroq bo'ladi yuzda. Yaxshi, xudoga shukr. Mayli. Undan ko'ra men mana bu yangi tadbirkor ukamiz bilan tanishtirsam. Ismlari Zarifjon. Ha, yaxshi. Shu mahallamizda kam ta'minlangan, sharoiti og'ir insonlarga uyini isitgich sovg'a qilishyapti. Yo'q-a. Hadiya qilyapti. Sizni ham ro'yxatga qo'shib qo'yganmiz. Xudo xolasa bugun sizga ham tarqatamiz. Baraka toping. Bilasizmi, kam ta'minlangan oila bizani ko'chada faqat bizni oila, chunki qariyasi ham bor, yosh bolasi ham bor. Amakingiz mana ko'ryapsiz, qavat-qavat kiyim olganmiz. Amakingiz kasal bo'lib yotibdilar. Kelinim nevarasini onasiniki olib ketib qoldi, sharoit qilib bermaganimizdek. Nima qilamiz endi? Bo'ldi, bo'ldi, beramiz opa, beramiz. Baraka toping, rahmat. Beramiz, hop. Lekinchi bizaga bittadan emas. İkita kerak. Bittasini nevaramning xonasiga qo'yaman. Bittasini qariyalarning xonasiga qo'yamiz. Ishni o'tiramiz. Okaychon? Opajonim, shartnoma bo'yicha har bir xonadonga bittadan deyilgan. İkita berolmaymiz. Ukam, shartnoma, partnomingizni yig'ishtiring. İkita mi dedim, ikita. Bo'ldi. Mana bular bilanlar biz qiyin ahvoldamiz. Xo'p, opajonim, xo'p. İkita bo'lsa ikita. Faqat bir shart bilan beraman opajonim. Qanaqa shart? Ikkalasini bir vaqtni o'zida qo'shmaysiz. Chunki bular yuqori kuchlanishda ishlaydi opa. Xudo ko'rsatmasa ikkalasini bir vaqtda qo'shsangiz, iskira sodir bo'lsa, uyingizda yong'in sodir bo'lishi mumkin. O'shaning hisobiga ikkalasini bir vaqtda qo'shmaysiz, xo'p? Xo'p, mayli. Bo'ldi. Xonadoningiz qaysi? Xonadonim ho'v ana u yerda. Men olib boraman. Ha, bo'ldi. Men olib boraman. Xudo xolisa bolalar borib o'rnatib berishadi. Siz faqat imzo qo'yib ketsangiz bo'ldi. Maylimi opajon? Xo'p, mayli. Bering. Shotkami? Mana shu yerga qo'y. Bo'ldimi? Bo'ladi. Mayli. Ism sharifidan keyin aytasiz. Xo'p. Bo'ldi, opajon, sog' bo'ling. Halima ma, Halima. Butun mahalla taniydi. Bo'pti, mayli. Xo'p, xo'p. Mayli, xo'p. Bermaysan, bermaysan. Berasan, qayoqqa borasan? Xushchaq chaqirib qo'yaverlar. Ha, juda ham xushchaqcha. Haqiqatan shu kishidan boshlaymiz shekilli. Xo'p, kiraylik bo'lmasa. Nihoyat svet ham keldi. Xudoga shukr. Ha, o'g'lim, peshlarni ko'rdingmi? Ha, oyi. Nima qilib oldingiz uni? 86. Uzumini yengim bog'ini surishtirmak. Boplis. Qalay zo'ra? Zo'ra ekan, oyi. Hmm? Chet ellik ekan. Agar egasini topsa, yaxshigina pulga sotamiz. Gapirma, xudoni o'zi yetkizdi. Menga qara. Kelovni sotib yuboramiz, uyda eskisi bilan qishni o'tkazamiz. Ey, bu yoqqa kunlar qisib ketadi. Ha, bo'ldi. Yo'masam ertaga bozorga tushaman. O'rtog'imni olaman. Sotamiz. Faqatchi, ehtiyot bo'lgin-a, hech kim ko'rmasin. Ey, oyi, kim ham ko'rardi? Men siz o'g'lingizman-ku. Oyi,
Etkençe bugün ortağım tolgan konu. Bora, bunu tolgan konu inşallah. Kaç an gelişim bilim ya kulaş. Manam halim ki gittim. Dadayın ozu buramallar. Uptu ben gittim. Yaş oldu. Oh. Bu uptu bana. Hıhtat böyle. Alo, kim bu? Alo, alo. Halime ha, yakışı mısınız? Aysara, siz mi? Ovoziz galata eşitli yaptı, tinçli mi? Ha, men, koşunuz Aysara man. Menge karayın, öğünüzden yongun çıktı. Ama, kanaka yongun? Bilmedim. Oylab gapir yapsız mı? Nima yongun çıkadı, nimadan çıkadı? Bunda şündürüm bura gapirin. Bir tanege iki de elektripeçki yokulgen üçün bir-birge tutaşıp olav çıkıp. Ahir uyda hiç kim yok. Biz hammamız ko'chadamiz ku. Voy. Hatta nimadan chiqdi? Kim foydalanibdi bu zormandadan? Amakim bilan ikkita o'rtog'ini olib chiqishdi. Ular tinch yaxshi. O'g'lizam hozirgina kelib xabar topdilar. Xo'jayinim, ular hech narsa qilmayaptimi? O'g'limchi? Ne kadar ustaçılığımı kıyıp, bir çekeye dürgenim yakışı. Kana, hoş ustaçılığı kıyganız. Her gün uyudu oturupsuz o. Odamlayam anayımaz. O zışını ustasıge beradı uylarını, şanı sizde gelegemez. Yok. Kılalanı bir topluğunu, mahallemiz telegramı kanalıge yasayın mı buladı? Az azdan pul düşüp duradı. Agar elonlarim senga yoqmayotgan bo'lsa, mana katta ko'cha. Shunda ham ketaman. Bu uyda bir daqiqa ham qolmayman. Shu ham ro'zg'ormi? Na erri tayini bor, na boshqani. Ket qizim. Ushlama bolam. Qizim. Jonim qizim. Yaxshimisan? Yaxshi yuribsanmi? Sen sog'inib ketdim-ku. Qattan ko'ysan. Aylanishdanmi? Bog'chaga bordingmi? Qo'ysam qo'ysam. Mana sog'indimi? Jonim qizim. Diyora yaxshimisan? Yaxshi.
eshitgan bo'lsang, boshimizdan juda ham ko'p tashvishlar o'tib ketdi. Bir og'iz ham telefon qilmading, xabar ham olmading. Nimaiki bo'lgan bo'lsa, barchasi o'zingizlarni ayblaydi deb bo'lgan. Balki uyga qaytarsan. Men uyga borganim bilan hech narsa o'zgarmaydi. Hammasi o'sha eski hammom, eski toz. Nima qilaman qaytib? Siz ishlamasiz. Oyijon hammaga tanna qilib narsa yig'ib yursalar, dadajon faqat ichkilikdan ortmasalar. Diyora, hozir hammasi o'zgardi. Onamlar ham oldingidek masla. Hozir yaxshilar. Ancha yaxshilar. Hozir hiç kimni ustidan yozib shikoyat qilmayaptilar. Hattoki ishonsang, biz yomon inson bo'lsak ham mahallada mana shu boshimizga tushgan hamma kulfatlarni hamma qo'ldan kelgancha yordamni beryapti. Hozir ishon, juda ham o'zgardik. Men ham mahallaga chiqdim, ish so'rab, xadimi yaxshiroq bir joydan ish qidirishga harakat qilishyapti. Mayli. Oyligi sen aytgandek katta bo'lmasa ham yetadi hozircha. Shuning uchun iltimos. Egilgan bosh qilich kesmaydi dedi-ku. Men to'g'risi bolamsiz. Sansiz yashamayman. Chunki qayt. Qaytamiz. Bo'pti emasam. Uyingga kirib chiq. Narsalaringni ol. Mana shu yerda kutib turaman. Yaxshimisiz, uka? E, assalomu alaykum. Chaqirtirgan ekansiz. Chaqirdim. Keling, Halima opa. O'tiring. Biz Oybejo bilan gaplashdik. Unga tavsiya qilgan ishimiz ma'qul keldi. Har holda nufuzli qurilish kompaniyasi. Faqat bizni uyaltirmang deb ogohlantirib qo'ydim. Rahmat, ukajon. Baraka toping. Alloh rozi bo'lsin. Amakimiz ham mahallamizda korxonada vaqtinchalik qorovul bo'lib ishlab tursalar. Undan keyin qadoqlash bo'limiga o'tkazib qo'yaman. Halima opa, shu siz ham qurt pista sotishni yig'ishtirsangiz. İdoramizga keling. Men sizni ishga olaman. Menga yordamchi bo'lasiz. Nima deysiz? Men nima ham tirdim. Mayli. Oldingi qilmishlarimni mehnatim bilan poklayman. Xursandman. Hech narsa halol luqma bilan topilgan mehnatga yetmaydi. Ha, to'g'ri aytasiz. Tohirjon. Labay. Sizdan bitta iltimos. Shu bizni kam ta'minlanganlar ro'yxatidan chiqarib tashlang. O'ylab qarasam, bizdan ham ahvoli qiyin bo'lgan oilalar ko'p. Mana bu boshqa gap. Kechiring. Xo'sh, kim qanday xulosa chiqardi? O'ylash uchun mavzu bo'la oldimi? Fikr va mulohazalaringizni kutib qolamiz, azizlar. Xayr, salomat bo'ling.